Savol. Assalomu alaykum ustoz. Men uzundan buyon so'rashni o'ylab turgan bir savolni so'ray degandim. Alloh taolo Baqara surasining 30-oyatida men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yarataman deganda, farishtalar yer yuzida buzuqchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan, holbuki biz seni pok deb madhiyalaymiz degan qurlarni o'qiganimda va qadimdan tortib hozirgacha yer yuzida insonlarning qilgan atganlariga qaraydigan bo'lsak, farishtalarning deganidek insonlarning ko'p vaqtlarda shu qon to'kkan, zaminda buzg'unchilik qilganligini bilyapmiz va hozirmi ko'ryapmiz. Shunga qarab hayron bo'laman. Farishtalar insonning tabiatini inson yaratilishidan burun bilar bo'lg'aymidi deb. Vaqtlar chiqqanda javob bergan bo'lsalar. Alloh rozi bo'lsin. Javob: Va alaykum assalom. Mufassirlar mazkur oyatni mundaq bir qancha turli tahlil qilgan. Birinchi, farishtalar u gapni Alloh taolo ularga Odam alayhissalomning avratlarining zaminda buzg'unchilik va o'zaro hasadxo'rlik qilishdiganlikdek tabiatini bayon qilib bergandan keyin andin degan. Ikkinchi, farishtalar xalifa degan so'zni anglash bilanla Odam bolalarining buzg'unchilik qildiganligini tushungan. Chunki xalifa degan isloh qilib buzg'unchilikqa qarshi turadi, haqni ayraydi, gunoh ma'siyatdan to'sadi. Uchinchi, Odamdan burun zaminda jinlar yashagan bo'lib, farishtalar burun jinlarning askarligini va buzg'unchiligini ko'rgan va bilgan bo'lg'achqa shundaq degan. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh.